Assalomu alaykum, qadrdonlar. Rasul Toshboyev kommentariyasining muxlislari, barchalaringga alangalik salom. Sog'lik salomatliklaring joyidami? Mana sizlarga chiroyli manzaralar. Krasniy Polyan degan joy. Bulutlarning orasida tog'lar qolyapti mana. Qorlar bor. Bunda kazinolar. Mayin Shabada. Roza Xotir degan joy. Roza qishlog'i ekan. Ana bu yuqoridagi tog'larga mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsalaring, mana bu o'zbekchasiga paqachalarimiz bor ekanda, shularga yuqoriga olib chiqib tomosha qildirib olib tushib kelar ekan. Bundan 3 joyda bor. Unda kattasi bor 10 kishilik, bunda 4 kishilik, mana bu yerda yana 4 kishiligi bor. Hammasi yuqoriga olib chiqib daryoda birarda bir ana bu shum baliq bo'ladi, o'zimizni shum. Shu sakrab o'ynab turadi. Dunyoning go'zalligini ko'ringlar. Tinch bo'linglar. Sog'lik salomatlik uchrash nasib qilsin barchalaring bilan. Ishlarga omad.